Chaqaloq vaznining me'yordan ortiq tug'ilishi xavflimi? Bugungi mavzuyimiz mana shu haqda. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Homila vazni 4000 gramdan ortiq bo'lishi tibbiyotda makrosomiya deb ataladi. Odatda 4500 gramdan ortiq vazn bilan tug'ilgan chaqaloqlarda tug'ruq og'ir o'tishiga va tug'ruq jarohatlarining yuzaga kelishi xavfi mavjuddir. Ushbu jarohatlar kelgusida bolada nevrologik kasalliklar paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Qolaversa, homiladorlikning oxirgi davrlarda yo'ldosh va homila ehtiyojlari orasidagi farqning kattalashib ketishi, yo'ldosh yetishmovchiligi kabi salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Asosan bo'lajak onalar onada qandli diabetga chalingan yoki o'zi ham ortiqcha vaznli bo'lganda yog' va uglevodlar mahsulotlar ko'p iste'mol qilish, oqsil yetishmasligi yuzaga kelganda homiladorlik davomiyligi cho'zilib ketganda homilaning vazni kattalashib ketadi. Ko'pincha tug'ruq asoratlarsiz o'tadi. Tug'ruqning tabiiy yoki operatsion yo'li bilan amalga oshirilishi bolaning taxminiy o'lchami onaning chanoq o'lchami kabi omillarga bog'liqdir. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, videorolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang.